Ishqilib 100 urmanglar bo'ldi. Shogirdlarim bu yoqdan 100 urdi, 4 Qarsaklar bo'lsin. Hey! Bizlarni jahon chempionatini O'zbekistondan chiqdingiz. Bizlardan xursand bo'ldik. Hozir aytib Rahmat sizga. o'tiribmiz. Sizlarga katta rahmat. Sog' bo'ling. Kuzatib turaman. Endi bu Instagramlaringizda bu o'yinlardan oldin bizlarga gaplab qo'yibsizlar. Rahmat shu ham Sog' katta. bo'ling. Sog' bo'linglar. Rahmat Sog' bizlarga. bo'linglar, katta rahmat Abdushu. Tabriklaymiz o'tib ketgan bo'lsam, Rahmat yo'ldoshlarga. Hurmat, e'tibor uchun rahmat. Qo'shilaversin iloyim. Iloyim. Rasman shirba bilan Xursand bo'ldik. Iloyim. Do'stim chiqib bo'pti dizayn. Abduhamid aka. Shuni nimasi? Dim shiqqi. Sachos, dim shiqqi. Ko'p ko'p yerlar. Ha? Toshkentda ham. Esa. Dim chiroyli. Doğum günleri aytsa bo'ladi bu yerda. To'ylarni qilgan parlament berdilar. Pinatlar ham berib turibdilar, ha?